ixtiro qiluvchi dizaynerlar aksariyati головой qani bizni dizaynerlarimiz musulmon ya'ni belgisi bilan musulmonlarga muvofiq bo'lgan kiyim chiqaradigan odamlar bolalar yigitlar qani nimaga e, abush degan abror degan kiyim yo'q misol uchun ana imkoniyat bor sizlarga tadbirkorlar abror muxtar ali brendini chiqarsanglar ham bo'ladi hmm. kalta носки kiyganlar голубой emish yoki голубой deb tam qolishyapti hmm. bu masalaga qanaqa qaraysiz bu qanchalik haqli haqdor hak gap chunki anchadan beri kirib keldida bugun mavzu ko'tarildi anchadan berotgan bu ham endi haligi hech kim bilmagan narsani man bilaman deb gapirib olingan gap emas bunaqa gap yo'q o'zi aslida kiyim modalari modelyerlar kiyimlarni ixtiro qiluvchi e, dizaynerlar aksariyati голобой dunyo bo'yicha o'shaning uchun ular tashkil qilgan masalan lejerfeld голбвойлrniki misol uchun dochi gabana голобойlarniki bu dizaynerlar dunyo bo'yicha ya'ni eng ilg'or sanaladi ularni modasida ular tashkil qilgan ular mana shu kalta paypoq deymizmi boshqa dizaynlarni ishlab o'ylab topgani uchun bular o'sha голобойlarniki deyapti vaholanki ular kiyganlarni ham голойq deyapti yo'q unaqa emaski kiyim yo'q albatta kiyim nimaga chun kaltaroq paypo kiyiladi yozda isib ketmasin oyoq va kiyayotgan oyoq kiyimingiz tellamasin va kiyish oson bo'lsin shuning uchun kiyiladi u material halolmi halol uni simvolida unaqa gap yo'qmi boshqa dinni vakilini belgisi yo'qmi yo'q ular yozuvi yo'mi yozuq'mi yo'q yo'q lekin buni biz o'zi asli bu bizni biroz e, harakatga chaqirish kerak qani bizni dizaynerlarimiz musulmon e, ya'ni belgisi bilan musulmonlarga muvofiq bo'lgan kiyim chiqaradigan odamlar bolalar yigitlar qani bor alhamdulillah man hozir bitta uchta to'rtta bolani ko'ryapman bittasi o'zimizni davron ajoyib urinish zo'r dizayn zo'r ya'ni musulmonlarga muvofiq bo'lgan kiyim harakatda ketyapti davron keyin o'zimni ham shu sohada yaqin tanishlarim bor man ularga ham aytib aytayotibman ey musulmon odamni kiyimini butun dunyo kiysin nimaga ki biz dolhi gabanni kiyyapti biznikilar muhtojmizmi shunga nyutonga muhtojmizmi misol uchun ziliga muhtojmizmi aslida nimaga e, abush degan abror degan kiyim yo'q misol uchun mana imkoniyat bor <laughs> sizlarga tadbirkorlar abror muxtar ali brendini chiqarsanglar ham bo'ladi musulmonlar uchun o'zimiz uchun biz birinchi chiqarishimiz kerak bu gaplar shundan kelib chiqqan gap ha o'sha dizaynni tepalarida голобойar o'tiribdi to'g'ri aksariyati shu o'shani bilib olgani uchun ayblayapti ayblash oson ho'p uni o'rniga san taqdim qil taqdim qil uni kiyaylik mayli bu kalta payfonni kiydi голобой ekan deyish noto'g'ri